alaykum, hurmatli obunachilar. Sanoat raqamli texnologiyalar milliy-texnik jurnali tahririyat hay'at a'zolari. Endi yangi tizim bo'yicha tanishib o'tamiz. Elektron taqriz, ya'ni e-taqriz. Taqrizchilar platformasi sifatidagi O'zbekistonda yagona tizim asosida ishlaydigan platforma. Ushbu ilmiy taqriz jarayonlari ilmiy va o'quv uslubiy ishlaringizni malakali mutaxassislar tomonidan puxta va xolis taqrizdan o'tkazish uchun tezkor, ishonchli va sifatli kafolatli tizim hisoblanadi. Bu yerda siz endi ilmiy jurnallarda taqrizchi bo'lib faoliyat olib borishingiz uchun ushbu elektron taqriz platformasidan ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni taqrizchi bo'lish uchun ariza berasiz. Taqrizga yuborish uchun ham ushbu platformadan foydalanish mumkin. Ya'ni maqolani yuborganingizdan keyin jurnal orqali ushbu platformaga yuboriladi. Buning afzallik jihati shundan iboratki, taqrizchi bo'lgan kishiga haq to'lanadi va taqriz berish jarayoni esa pullik sifatida qabul qilinadi. Albatta bu ilmiy nashrlarning o'zining statusiga bog'liq bo'ladi. Ilmiy nashrlarda ko'pincha maqolani taqriz bilan birgalikdagi narxlarni belgilab olish mumkin bo'ladi. Bu yerda siz taqriz yuborishingiz uchun Science ID tizimingiz orqali ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun yoki OneID tizimi orqali asosan biriktirilgan bo'ladi. Bu uchun biz tizimga kirishni bosamiz va foydalanish shartlariga roziligini o'qitasiz. Elektron taqriz platformasining ommaviy operator shartlari rozilik bildirgan hisoblangan holda foydalanish shartlari bilan tanishib chiqasizda va roziligingizni bildirasiz va tizimga kirish tugmasini bosasiz. Tizimga kirganingizdan keyin sizda elektron platforma shakllanadi. Bu yerda maqolalaringizni to'g'ridan to'g'ri ushbu elektron taqriz platformasi orqali taqriz yuborish jarayoni yordamida amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Bunda maqolani turini tanlaysiz. Asosan maqola sifatida keltirilgan, keyin mavzusi va ixtisosliklarni tanlaysiz. Taqrizlash modelini tanlaysiz. Taqdim etilayotgan maqola ish faylini yuklaysiz va barcha shartlarni qabul qilasiz. Ko'pincha bu yerda asosan hozirda O'zbekistondagi barcha jurnal nashrlarni ushbu taqriz tizimiga bog'lash amaliyoti qo'llanilmoqda. Bu Imina sanoat raqamli texnologiyalar texnik jurnalining sayt bo'yicha ham taqriz berish jarayonlari nafaqat saytning o'zidagi tahririyat a'zolari tarkiblar asosida, balki elektron taqriz platformasi orqali ham amalga oshirish nazarda tutiladi. Bu bo'yicha asosan elektron taqriz berish jarayonlari shartlari bor. Taqrizga yuborish jarayonlari bo'yicha, ya'ni ochiq taqriz modeli bo'ladi. Bu orqali random orqali o'zingiz tanlagan taqrizchilar maqolangizni yuborishingiz mumkin bo'ladi. Randomda asosan tizim birdan 10 ta tasodifiy taqrizchilarni tanlaydi. Taqrizchi tanlash o'zingizga kerakli taqrizchilarni tanlashingiz mumkin. Taqrizlash muddati asosan 7-30 ish kuni davomida amalga oshiriladi. Talablar yuklanayotgan maqolaning barcha texnik va ilmiy talablariga to'liq qondirish kerak bo'ladi va diqqatli joyi taqriz berish pulli xizmat sifatida qaraladi. Narx tanlangan shablon turiga qarab belgilanishi mumkin bo'ladi. Demak, nashriyot sifatida sanoat raqamli texnologiyalar ilmiy texnik jurnaliga misol uchun maqola beradigan bo'lsangiz, ushbu xizmatni nashriyotning o'zi amalga oshiradi va bu nashr to'lovining ichiga kiradi albatta. Bu elektron taqrizdan o'tkazish tizimlarini soddalashtirish va sizni ko'p vaqtingizni olmasligining asosiy mezonlariga e'tibor qaratamiz. Bizda ham hayot a'zolar tarkiblari bor va barcha hozir endi bu tizim yangi tizim sifatida qaralganligi uchun ham barcha sanoat raqamli texnologiyalar ilmiy texnik jurnalining tahririyat hay'at a'zolari tarkibiga kiruvchilarni ushbu taqriz platformasi orqali taqrizchi roli sifatida zaявка, ya'ni ariza berishlarini so'rab qolamiz. Bu uchun albatta quyidagi amaliyotlarni qo'llash kerak. Ya'ni taqrizchi sifatida amaliyotda ruxsat ariza to'ldirasiz. Misol uchun men hozir
arza berganman. Bu uchun sizga kerakli bo'lgan hujjatlar, albatta sizning ilmiy darajangiz, unvoningiz, fanlar bo'yicha yo'nalish mutaxassisligingiz, misol uchun boyitish, mashinasozlikda materialshunoslik, metall bosim ustida ishlov berish hamda yuborilgan sanalari bu tasdiqlangandan keyin ko'rsatiladi. Holati bo'yicha asosan elektron taqriz platformasining mas'ul xodimlari ko'rib chiqadida uni tasdiqlaydi va natijada arizangiz ko'rib chiqilgandan keyin ijobiy yoki salbiy holatliligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi ushbu nashriyotimizdagi barcha tadqiqot hay'at a'zolari tarkiblari ham xuddi shu tarzda ro'yxatdan o'tib ma'lumotlarni yuklash kerak bo'ladi. Bundan eng quvonarli variant shundan iboratki, ushbu tizim orqali ro'yxatdan o'tgan muallif tadqiqot hay'at a'zolari tarkiblariga haq to'lanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'lingizlar.